Assalomu alaykum barchaga. Hammaga yaxshi kayfiyat tilagan holatda Scratch dasturini o'rganishda davom etamiz. Bugun sizlar bilan labirint o'yinini ko'rib o'tamiz. Ya'ni labirint qanday tuziladi va labirintga ketadigan rasmlarni qayerdan topish lozim va asosiysi Scratch dasturida qanday qilib labirint hosil qilishni bugun o'rganamiz. Demak, avval biz tayyorlagan dasturni ko'rib o'tamiz. Uningcha Scratchga. Xo'p. Oddiygina mana Prompt qahramon olasiz o'zingiz uchun, misol uchun baliq oldim. Ya'ni o'sha baliqcha orqali mana labirintdan o'tib, baliqchaga yordam bering degan tekst yozganman bu yerga. Ya'ni mana shu kichkina sharimiz labirintga tegmagan holatda tepaga chiqib olish kerak, ya'ni baliqchaga yordam berish uchun. Bu oson, juda ham xo'p, orqa fon va mana shunaqa labirint shakli. Xo'p, demak o'ynab ko'ramiz. Mana yashil bayroqchamiz bosilgan. Demak, tegmaslikka harakat qilamiz. Sharimizni boshqarish bu klaviaturadan tepa, past, o'ng va chap klaviaturalardan foydalanib biz yuritamiz, ya'ni yurgizamiz sharimizni mana tegmagan holatda. Agar biron bir ramkaga tegib qolsangiz, mana shu rozovый ramkaga, ya'ni labirintga tegsangiz, orqaga qaytasiz. Mana biz keldik marnaga va baliqchiga yordam berdik. Mana o'yinimizda ikkinchi leveli bor, ya'ni ikkinchi darajasi. Xuddi shunday, faqat labirintimiz o'zgargan, obrazimiz ham o'zgargan, ya'ni tulpichaga endi yordam berishimiz kerak. E'tibor bering, mana shakli ozgina o'zgardi, chunki bu yerda labirintimizda shakli ozgina kichkina, shuning uchun sharimizda ham kichkinaroq. Xo'p, labirintga bir marta tegib ko'ramiz, mana 3 marta o'chib yonadi, chunki tekkanini bildiradi va ortaga qaytadi. Qayerdan boshlagan bo'lsa tushunarli, mana yana bir marta. Xo'p, endi tegmasdan o'tib olishga harakat qilamiz. Mana o'tdik va biz turkchaga ham yordam berdik. Bizga yordam berganingiz uchun sizga katta rahmat deb hayvonchalar aytishadi. Buni o'chib qo'ysangiz. Xo'p, mana. Bugun ko'rib o'tadigan labirint o'yinlarga qanaqa tugmachalar kerak bo'ladi? Tugmachalar oddiy, biz foydalangan mana shu yerda, ya'ni biz avvaldan o'rgan kelgan hamma knopkachalar iloji boricha ishlashga harakat qilamiz va unga boshdan boshlaymiz. Juda ham oddiy, sezgirlikdan foydalanganmiz, amallardan hozircha foydalanmadik, o'zgaruvchini uni qo'shsa ham bo'ladi. Xo'p, SMSdan foydalandik, harakat, ko'rinishlar, ovozlar hali qo'shmadik. Misol uchun, siz bemalol o'zgartirish kiritsangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz o'zgaruvchi qiling, 3 ta jon bering, xohlasangiz ovoz chiqaring, xohlasangiz baliqchangiz qimirlab yursin shu yerda. Chunki baliqchaga yordam beryapsiz, u sizga qarab turish kerak-da, qimirlab tursa, yanada effekt beradi. Tushunarli. Xo'p, bugun biz mana shunaqa labirint tuzishni o'rganamiz. Shuning uchun buni yopmay turamiz. Xo'p, yangitdan kirib olamiz Scratch dasturimizga. Xo'p, noldan tuzishni o'rganamiz. Xo'p, mana oynamiz ochildi. Katta oyna qolamiz va har doimgidek tilini o'zbekcha qolamizmi? O'zbekcha interfeys tanlaymiz. Mana tayyor. Kenedan bu safar foydalanmaymiz. Xafa bo'lish yo'q, Kene. Xo'p, birinchi, eng birinchi orqa fonini yuklab olamiz. E'tibor bering, tanlab olmaymiz. Yuklab olamiz. Xohlasangiz tanlovsiz ham mumkin. O'zingizning ideyasiga, ya'ni didingizga bog'liq. Xo'p. Mana orqa fonni yuklashni bosdik. Mana orqa fon bor. Biz ishlatgan orqa fonlarning hammasini, xudo xolisa, mana shu videoning tagida albatta ziplangan fayl ko'rinishida tashib qo'yamiz. Ya'ni shundan foydalansangiz ham bemalol mumkin. Xolisiz yangi olsangiz ham bo'ladi. Xo'p, qarang. Biz yuklab olgan rasm juda ham kichkina bo'lib qoldi. Uni endi mana shu ekranga moslashtirish kerak. Xo'p, mana katta qilib oldik. Endi e'tibor bering, rasterlarda tushadi. Buni vektorga o'tkazishimiz kerak. Hozir juda tez bosdim. Mana bu yerda vektorga o'tkazing degan joyda bir marta bo'lsangiz, mana shunaqa shakl chiqadi. Mana bu tanlash rejimini bosgan holatda. Xo'p, endi katta qilib olamiz mana. Bemalol ixtiyoriy. Ya'ni qancha katta qilish o'zingizga bog'liq. Xo'p, mana bularni ham buni ham shuni tortamiz. Va qarabsizki, bitta katta qilamiz. Demak, tepalari va yonlari ochilib qoldi. Bunaqa xato qilmaymiz. Pastga tushirib bemalol to'g'rilasa ham bo'laveradi. Mana bu yerda ham ozroq tortib qo'yamiz. Yana ozroq tortishimiz kerak ekan. Xo'p, qani ko'raylikchi. Teparoq qilamiz. Mana bo'ldi. Xo'p. Bo'ladi, mana shuni o'zi yetadi bemalol. Xo'p, endi
Misol uchun bironta qahramon tanlab olasiz, bironta qahramon tanlab olsa siz ham xohlasangiz orqa fonni yuklab olasiz, xohlasangiz ichsangiz ham bo'ladi, ichsangiz ham fonni qo'yish mumkin, lekin ko'chirib olish juda ham qulay. Xo'p, bizda ko'chirib olish uchun geroylarimiz bor, ya'ni qahramonchilarimiz, buni ko'chirib olamiz. Misol uchun qanaqasidan foydalansak bo'ladi? Xo'p, bu safar aradan foydalaning yoki jo'jadan yoki cho'chqachadan foydalanishimiz mumkin. Keling, ishni qilib jam tanlaymiz. Xo'p, mana открыть bosdik. Xo'p, mana bu orqa fonga o'tib qoldi. Mana vektorga o'tkazib olamiz hozir rasterda. Mana vektorga o'tdik. Bitta nusxa olamiz, chunki mana bu o'rmonchaga joylashtirishimiz kerak o'sha. Endi o'rmonchaga o'tamizda mana joylashtirish degan tugmacha bor. Ustiga bir marta bossak, mana shilla qurtimizni joylab beradi. Xo'p, buni orqa tomonga qaratishimiz kerak. Mana buning uchun mana bu chapdan o'ngga shuni bir marta bosamiz. Mana o'z orqaga qaradi. Xo'p, buni kichiklashtira olamiz. Mana kichiklashtirib oldik. Buni mana shu yerga qo'ysak ham bo'ladi. Misol uchun endi xohlagan joyingizga qo'yishingiz mumkin. Ko'proq Coral Pro degan joy bo'lsa yaxshiroq, chunki shuna qaragandan buni qarab turadi. Xo'p, endi labirintni qanday joylashtiramiz? Labirintni qayerdan olsak bo'ladi deb. Ikkita yechim bor. Birinchisi, o'zingiz qo'lingizda chizsangiz bo'ladi. Mana birinchisi qanaqa bo'lishi mumkin? Mana rasterda o'tgan yo'q, vektorda. Mana bu tugmani tanlab olasiz, to'rtburchak chizish. Bunda endi chizsangiz ham bo'ladi, bemalol. Xohlasangiz, mana shunaqa chizsangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz, tayyorini internet orqali ko'chirib olsangiz ham bo'ladi. Maslahatim, endi qo'lda chizishda vaqtingiz ko'p ketsa, qo'lda chizishga vaqtingiz ko'p ketsa, tayyor ko'chirib olgan yaxshiroq. Xo'p, tushunarli. Demak, mana shuni ham shunday fonda hammasini belgilab olasiz. Xo'p, xato qilmiz. Mana hammasini belgilab olsangiz, nusxa olasiz va mana shu o'rmon joyiga kelasizlar, endi bir marta joylashtirish qilasiz. Mana o'zi joylashtirdi. Hozir bizga bu kerak emas. Biz alohida o'zi taqlangan bor. Xo'p, uning uchun nima qilamiz? Uning uchun brauzerga kiramiz. Mana brauzer va albatta internet kerak, chunki bu internetda ishlaydi. Internetga mana bunaqa yozamiz. www.mazegenerator.net yozamiz. Ya'ni mana shuni to'g'ri yozsangiz, bu ssilkada ham tagida qoldiramiz. Mana shuni to'g'ri yozsangiz, birdan kiradi. Ya'ni sizga labirint yasab beradi mana shu yerda. Xo'p, tanlovsiz bo'ladi. Xohlasangiz to'rtburchak, xohlasangiz aynala, xohlasangiz uchburchak, xohlasangiz oltiburchak. Bizga hozir to'rtburchak yetadi. Xo'p, mana bitta generator bosamiz, ya'ni generator qilib taqlab beradi. Mana hozir 20 ga 20, bu juda qiyin. Bizga osonroq bo'lishi uchun mana 5 ga 5, ya'ni 5 ga 5 joylashtirib beradi mana. Generator nerda bossak, mana 5 ga 5. Eng oson. Xo'p, mana solution bilan aslina bor, mana bularni tushuntiraman. Qolganlari shart emas. Bitta narsasi kerakki, mana startup qayerdan boshlasin? Tepadanmi yoki pastdanmi? Bizga pastdan boshlagani yaxshi, mana bop turib. Agar inglizchaga tushunmayotgan bo'lsangiz, sichqoncha o'ng tomonida bos, mana translate to Uzbek, ya'ni to Uzbek. O'zbekchaga o'rib olasiz. Tayyor. Endi vaqti tushunasiz umuman. Xo'p, agar mana bu qarorni bossangiz, sizga eng yaxshi yechimni topib beradi. Ya'ni javob bilan olsangiz bo'ladi. Zo'r tomoni bor. Xo'p, bu hozircha bizga kerak emas. Aslina degani mana liniyasi bor, e'tibor bering, to'rt burchakdan chiqib ketmaydi. Agar aslinani bossak, bizga to'rt burchagini olib beradi. Tushunarli? Ya'ni bu yerda buni o'tib ketsak bo'ladi, chunki bu bizga kerak emas. Xo'p. Bir marta bosib olaylik, 5 ga 5. Qanaqa formatda ko'chirib olaylik desangizlar, misol uchun PDF da ko'chirib olsangiz bo'ladi, xohlagan razmerda. Lekin hozir biz shug'ullanish uchun PNG deydi ko'plar, lekin PNG ham orqa tomoni oq bo'lib tushadi. Shuning uchun SVG formatda olsangiz juda ham yaxshi. SVG bemalol buni ustida ishlashimiz mumkin, ranglarni o'zgartirishimiz mumkin. Misol uchun mana shuni ko'chirib olishimiz kerak. Mana dollarni bir marta bosamiz. Xo'p, bu o'zi ko'chirib oladi. Mana ko'chirib oldi. Xo'p, endi o'zimizga qaytamiz. Mana bu bizga kerak emas. Ko'chirib qo'ysak bo'ladi va yuklab olamiz mana. Orqa fonni yuklash birinchisi bor, mana xo'p, yuklab oldim. E'tibor bersangiz, bu vektorda tushadi. Mana vektorda turibmiz, hammasini belgilab olamiz. Qarang endi. Buni xohlagancha katta qilishingiz mumkin. Mana. Ko'rasizmi? Bemalol. Agar markazdan kattalamoqchi bo'lsangiz, altni bosib bemalol kattalashtirsangiz bo'ladi yoki altni bosib kichiklashtirsangiz ham bo'ladi, mana. Yoki kattalashtiramiz. Xo'p, buni chiziqlari juda ham kichkina desangiz, mana o'zi qora belgilangan va mana shuni ko'paytirsak bo'ladi, misol uchun mana 15 qilsak juda ham yaxshi ko'rinadi. Agar rangi sizga yoqmasa, mana rang ramka. Ramka ustiga bir marta bo'lsangiz, mana xohlagan rang qilishingiz mumkin. Ixtiyoringiz, o'zingiz uchun mana. Shuna bir marta bo'lsangiz, o'zi yashil bo'ladi.
Tushunarmi? Endi mana shu ramkamizni mana bu o'rmonchaga qanday qo'yamiz desak, xuddi boyagidek hammasini tanlab olamiz. Bitta nusxa olamiz va o'rmonchaga qaytib joylashtirishni boshlaymiz. Mana tayyor. Agar juda katta bo'lsa, xuddi shunday altta bo'lsamizdan tugmachadan kichiklashtirib qo'yamiz. Va biror yoqqa olib qo'ysangiz ham bo'ladi, misol uchun mana shu yerga. E'tibor bering, orqa fonida yashil rang bor. Ya'ni hozir biz shunaqa bitta dastur yozamiz, ya'ni yashil chiziqqa tegsa orqaga qaytdi. O'zi yashilda turibdi-da, shuning uchun orqa fondan mana bu labirint rangini o'zgartiring iloji boricha. Xo'p, mana bir marta orqaga qayta olamiz. Hammasi turibdi mana. Ustiga bo'lsamizdan qora tanlab olaylik, yaxshiroq bo'ladi, chunki birdan ajralib turadi hamma rang. Iloji boricha ranglar ajralib turishi kerak, ya'ni orqa fondan, chunki tegib qolsa orqaga har safar qaytaveradi. Tushunarmi? Xo'p, endi biz bunga bitta ana qo'y olishimiz kerak. Mana bu yerga marra chizig'ini. Endi qanaqadir rang qo'yishingiz kerak, chunki rangi yaxshiroq ko'rinadi. Xo'p, mana ixtiyoriy, mana rangni tanlashingiz mumkin, ixtiyoriy. Xohlasangiz ramkasini qo'ysangiz ham bo'ladi, ya'ni bor terimni chizig'ini bizga olish shartmi? Xo'p, shuni bitta ozgina qisib qo'yamiz. Ya'ni mana u tengligini bossak, xo'p, qarang. Boshlang'ich chiziq mana shu yerda bo'lsa, bizning koptogimiz, ya'ni sharimiz mana shu rangga tekkanda biz g'alaba qozonamiz. Chunki marra bo'lishi shart. Tushunarlar? Xo'p, bo'ldi. Agar tekst yozmoqchi bo'lsangiz, mana shu yerda yozuv degan ustiga bir marta bosasiz, xohlagan joyga yozishingiz mumkin. Misol uchun, toshbaqaga ketar qo'shib qo'ydik ekan. Xo'p. Toshbaqaga yordam bering. Yordam bering. Aha. Xo'p, agar rangini o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, hammasini belgilab olasiz. Mana sichqoncha bilan juda oson. Mana hammasini belgilab oldik va rangini ustiga bir marta bosamiz. Oqqimoqchi bo'lsangiz, mana to'yinganlikni 0 ga tushirsangiz, mana oq bo'ladi. Tushunarlar? Xo'p, endi tanlash rejimini bosib olamiz va buni pastga qo'yasiz va mana bu yerga qo'ysangiz ham bo'laveradi. Ixtiyoriy joylashtirish u o'ziga bog'liq. Mana ko'rdik, endi katta ekranda ko'rsak ham bo'ladi, toshbaqaga yordam bering. Va start. Bu yerda biz esa mana shuni o'tishimiz kerak. Bo'ldi. Orqa fonni mana shunaqa tanlab olsangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz, boshqa narsa kerak emas desangiz, endi shunchaki o'zini o'ynayman desangiz, mana tayyor bor. Xuddi o'zman. Shuni o'ynasangiz ham bemalol bo'ladi. Maslahatim, ko'chirib olganingiz qulay, lekin qo'lda chizib chiqsangiz ancha vaqtingiz ketadi. Bunaqangini chiroyli qilish ham ozgina qiyin. Shuncha mana brauzerdan yana bir marta qaytarib o'taman. MazeGenerator.net ga kirasiz, bitta o'zi tahlil beradi. Mana xohlagan qolganlarni ko'raylik, mana CarPlay aynalar. Hop, internet mana ko'ryapsiz-a? 20 ga 4, bu yachikalar sonida 4 sm orasidagi masofalar. Aynalasi ancha qiyin labirintda, chunki boshqarish knopkalar bilan boshqaramiz, juda ham qiyin. Bu 2-chi level emas, 3-4-chi, 4-chi, 5-chi levelga qo'ysangiz bo'ladi. Xo'p, demak, qayerdan ko'chirishni bilib oldik va qanday orqa fon taxlab olishni o'rganib oldik. Endi bizga asosiy qism, ya'ni buni dasturlashimiz kerak. Chunki biz koptokchani yuritib, mana bu qora chiziqlarga tegmagan holatda biz marraga yetib olishimiz kerak. Uni biz algoritmni yozishimiz kerak. Xo'p, avvaldan tayyorlaganim bor edi, bundan foydalanmaymiz. Xolos, shundan foydalansak ham bo'ladi. Ikkalasi bir xil. Hammasini o'chirib turaman. Bitta ko'chirib olamiz, men avvaldan taxlab olgandim. Mana birinchi baliqchaga yordam beramiz. Mana, xo'p, endi buni o'chirsak bo'ladi. Xo'p, ikkinchisi, birinchi level baliqcha, ikkinchisi turkcha bo'ladi. Xuddi shunday taxlaganman. Juda oson, bemalol. Bo'ldi, endi kodga qaytamiz. Prompta sprite olishimiz kerak, chunki buni ichida harakatlanadigan va chiziqlarga tegmaydigan iloji boricha shart. Mana ball bor, ya'ni bu shart, sharimizni ko'chirib oldik. E'tibor bersangiz, mana rang yaxshi tushdi. Xohlasangiz rangini o'zgartirishingiz mumkin, mana ko'rinishlarga o'tib ko'p qilishingiz mumkin. O'zbek xohlasangiz, yashil xohlasangiz, umuman boshqacha rang. O'zingiz bo'yasangiz ham bo'ladi, bu ixtiyor. Sarida turursan yaxshiroq ko'rinadi. Endi buni olib qarasangiz, o'lchami anchagina katta, chunki bu sig'maydi ichiga. Shuning uchun o'lchamini yozib ko'ramiz. Bemalol 30 olsak, qanaqa bo'lar ekan? Ichidan yura olar ekan. Ichidan bemalol yura olar ekan. O'lchamini qanday olmoqchi bo'lsangiz, ya'ni qanday olishni bilmasangiz, ichidan yuritib ko'rsangiz bemalol bo'ladi. Katta bo'lganda ham bemalol chiqadi. Agar sig'masa bemalol 25 20 qilsangiz ham bo'ladi. Xo'p, eng birinchi
Buni joylashuv o'rnini belgilab olamiz. Masalan, 20 bo'lsa, adashmasam, mana shu yerga tushadi, o'rtasiga yo'q. Ancha kichkina bo'lib qolgan. 19 bo'lsa. Ya'ni tayyor joyini belgilab olyapman-da.